qancha umri bor o'rtacha shu trakt haydovchilari? Aqli borlari tez tushadi. Endi men bor uzr, ko'rishsa endi qo'pol bo'lsa ham aytaman. Chunki sog'lig'iga juda zarar. Tasavvur qiling, 12 soat to'xtamasdan haydashingiz. Qatam mumkin emas. Safety bo'yicha ham. Qatam mumkin emas. U ham qonun buzish. Chunganlari tez tushadi. Lekin mana aytaylik, hop, oyiga 20 ming dollar topdi deylik shu ishdan. Ertaga u sog'lig'i 20 ming dollar kelmaydi. Grija boshqasi oilasidan uzoq bo'lishi i o'rtacha oladigan bo'lsa shu aytaylik bitta trak, ikkita trak olguncha 1-2 yil vaqt ketadi. Shu trak olib, chungani o'sha kompaniyaga trakka beradi. O'rnimga boshqa qora shopirlarni qo'yinglar deydi. Afroamerikans deylik. Shunaqa shopirlarni qo'yib, 1-2 yilda tushib olishadi. Tushunmagani, men bilaman. 10 yil, 15 yil yana maqtanib qo'yishadi men 15 yil shopirman deb. Endi o'rtacha bu har xil anaqa o'rtacha 1-2 yil. O'rtacha 1-2 yilda topshirib chiqib ketishadi. Endi sizlarda ishlayotgan shu o'zbek voditellarga shu narsani tavsiya qilasizmi o'zingizlar? Tavsiya qilamiz. Yoki ular qancha ishlasa sizlarga yaxshi? Yo'q, bizaga men o'zi bitta ayol kishi bor bizada. O'zim haydayman degandilar, men ichim achishib ketgan. Men tasavvur qilyapman, o'zim onam o'tdi. Men aytganman, opa, bu yaxshi emas. Hozir sharoitingiz yo'qligi uchun biz sizga yordam beramiz. Ishlang 6 oymi, 5 oymi, tez harakatingizni qiling, pulingizni ishlatmang, O'zbekistonga chiqarmang. Yig'ing, men sizga trakingizni sotib olib beraman. Shopir qo'yib beramiz. Bitta trakka 2 ta, 3 ta, 4 ta qilasiz, uyda o'tirib pul toping deganmanda. O'sha payt yig'lab yuborganlar, shu boshqa kompaniya, 3 ta kompaniyada ishlaganlar bizdan oldin o'zbeklardada. Ular ishlab turishgan. Ikki aytganlar rahmat deganlar, shu 6 oyda ka dogor qilganimizda pul yig'ganlar, olganmiz trak, qo'yganmiz. Hozir mana haligacha adashmasam haftasiga 1000 dollardan foyda olib turadilar bitta mashinadan. Sizlarga topshiradilar. Zo'r. Biz endi harakat odam bari alishar ekan o'ziga bog'liq. Mana siz bitta odamga yetsangiz yaxshilik qilaman, o'zi xohlamasa u siz vaqtingiz ketkazganingizga arzimaydi. Ko'p bor aytamiz. Har bitta ko'rgan o'zbekga aytaman, sen kerak emas haydashing, harakat qil, shu trak qo'yib, hech bo'lmasa shunga agar vazmojstvim bo'lsa. Lekin tushunmaydi, harakat qilmaydi, men aytadi 1000 dollardan haftasiga ishlagandan ko'rasi 5000 dollar ishlay, o'zim chiqib deydi. Qanaqa unga yordam berasiz yana?